Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilari. Mana yana стенка bozorga kelib oldik. Qo'qon стенка bozoriga. Xudo xohlasa, bugungi videolarimizni mana shu bozorda davom ettiramiz. Bugungi sanamiz 17 iyun 2026 yil, haftaning chorshanba kuni. Bozorlarimizni kunlari o'zgargan. Kechki payt asrdan keyin boshlanyapti. Chorshanba va shanba kunlari asrdan keyinga ko'chdi. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Ertalabgacha bo'laveradi. Bittadan laykni bosib, kuzatishni davom etasizlar. Xudo xohlasa, obuna bo'lmagan obuna bo'lib, sizlarga real narxlarni tanishishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Boshladi bo'lmasa. Boshladi. Mana shu мужской dan boshlaymiz, xudo xohlasa. Nechi pul edi, aka? Assalomu alaykum. Yunus aka, Rahmat, aka, chiqib oldingizmi? Bizni obunachilarimizga 30 ming qilib beramiz. Ishdan. 30 ming so'mdan, ishdan. Orqalarini bir ko'rsatib qo'yib, choklari. Choklari tekis. Bittasi mana. Bu mana расцветка lar bor ekan. Jigarrang, baloti. 56, 58. Размер lari faqat. Ikkitalimi? Ikkitalik, ha. Ikkitali размер ekan, 56, 58. Размер lar to'liq, ha, xudo xohlasa. Mana uzun ekan, размер lar to'liq tushaverar ekan. Xudo xohlasa. Jicha-picha kelishadigan joylari ham bordir, aka. Sizni obunachimiz o'zi aytib qo'ydim. O'zi 35 sotyapti. Aha. Behijolat. 30 dan beriladi. 35 so'mda qimmat. Qorasi ham bor ekan. Bu uchala цвет, oq, jigarrang, baloti, keyin qorasi ham bor ekan. To'rt xil цвет ekan. Ikromjon, shortichalar ham chiqibdi-yu. Ha, shortilarimiz chiqdi, aka. Nechi puldan bular? Birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha tushadi, aka. Пылесос materiali 9000 sotyapman. Instagramdan ko'rib kelsa, tushib beraman. ХБ ham shunaqa. ХБ ni yana расцветка lar bor, tugab qoldi. Keyin turk ХБ lar bor. Turk ХБ mi? Ha, uchalasi turk ХБ. Ha. Bular 15 ming. Qora. 15 ming so'm. Ha, 15 ming. Necha yoshga bular? Bu ham birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha. Mana ular bor, 8 sinf shunaqalarga tushadi. Пылесос kalar. Пылесос aka. Ha, turishi. Endi 8 sinf sotyapti. Aldamasdan. Bular bor, 11 ming. 11 ming so'mdan. Mana shu yerdan mana shu yergacha расцветка si. Narigilar turk ХБ. Turk ХБ larim. Yonlar cho'ntaylik. Ha. Qachon cho'ntayli mana ular. Yangi клинка lardan. Ankilot. 20 ming so'm. Ha. Bu ham 8 sinfgachami? Ha, 8 sinfgacha turk ХБ. Turk ХБ material. Расцветка lar to'rt xilmi yo bormi? To'rt xil. Hozircha to'rt xil. Qora, baloti, кофейный ochi, кофейный to'qi. Shulardan keyin Aloqaga chiqaverasizlar, yig'ib beramiz, xudo xohlasa. Nomer qoldiramiz. Mana qadrdonlar, 4 yosh, 7 yoshga shortilarimiz ham chiqibdi mana. Пылесос material. Palma har xil расцветка lari bor ekan mana. Narxlarni 8,5 ming so'm qilib beramiz, xudo xohlasa. Заказ qilaverasizlar. Расцветка lari o'ta seroq. Mana shu kichkina размер lari. 4 yoshga tushaveradi bemalol. Oldi ipli. Kattasi 7 yoshga tushadi. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Aka, женский lar nechi pul? 30 ming so'm bambuka. Nechi размер lar? 4 sinf, 7 sinf. 46, 48 размер qo'yilgan. 30 ming so'mdan. Shumi, aka, расцветка lari? To'rt xil расцветка ekan. Buni atlasni o'ylachi. Shtampil ekan bular ham 30 ming so'mdan ekan. Объём ga заказ qabul qilaveramizmi, aka, xudo xohlasa? Kammi o'zi? Ha. Shu qolganini sotib yuboramiz, bo'ldi shu bilan. Ha. Xudo xohlasa. Boshqa narsa tikiladi keyin. Bo'ldi, aka. Xudo xohlasa mana. Assalomu alaykum. Mana shu ходовой, ходовой lari. Жатка mi bular? Muslim markizi. Tepani o'zimi 13 ming so'm. Shortigi bilan 13 ming so'mdan ekan. Nima, necha yosh, necha yoshga bular? 2 yosh, 4 yoshga ekan. Buni rangdan ham olaylik, buni rangdan ham oching. Ranglari o'ta serob ekan mana, har xil olcha gulli, gilos gulli, pushti, bunaqa фиолетовый deydimi? Har xil цвет lar bor ekan. Bular ham shunaqami? Bular ham shunaqa ekan. Standartmi bu? Yo'q. Nechi puldan bular? 12 ming so'm. 12 yoshga tushadimi? Uchtali razmer ekan. Ha, 10, 12, 14 yosh ekan. HB material. Расцветка lari bor ekan. Har xil gullar. Gulini заказ ga qarab urib berilaveradimi aka? Urib berilaveradi. Gullarni заказ ga qarab urib berilaverar ekan, расцветка lar serob ekan. Oxirgi narx shunaqami? Oxirgi narxi 12 000 so'm. Oxirgi narxlar mana shu 12 000 so'mdan ekan. Uchtali razmer 36 000 bo'ladi пачка si. Расцветка lari serob ekan, xudo xohlasa заказ qilaverasizlar. Nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Nechi puldan aka bular? 15 ming. 15 000 so'mdan. Tepasi lakoz, pasti qanaqa? Necha yoshga aka bular? 6 yosh, 7 yosh. 6 yosh, 7 yoshga ekan mana oldi toshli. Sakura love kepka har xil toshlar bosib berilaverar ekan aka. Bular ham shunaqami? Bir xil ekan. Расцветка si ikki xilmi hozircha? Ha, gullari har xil toshlari. Oxiri shunaqami aka optimga? 14 000 so'mdan ekan. Oxirgi narxi. Bularimiz nechi puldan aka? 17,5 aka. 17,5 ming so'mdan. Necha yosh, necha yoshga bular? Standart 5-6 yoshga tushyapti. 5-6 yoshga tushaverar ekan standart razmerda. Расцветка lari serob aka. Buni 19 qilib beraman, xolam sizga. Shortilari bilan ekan. Materiallari markaz ekan. Toshlari har xil ekan mana. Пачка da ikkitali bo'lar ekan. Mana turkimiz bor, bu 68 yosh, 20 ming. Bu turk hibilari ham bor ekan. 20 ming so'mdan ekan. 68 yosh bu. Buni Ikkitali kichkina razmer? bilan teng. Ha, kattasi bu. Buni kichkinasi. Ishlaymiz. Qala цвет lari bor, shu ikki xil цвет mi buniki? Ikki xil. ha. Ketadigan rang. Цвет. Ходовой цвет lar ekan. Ha, bu yerdan. 6-8 yoshga заказ qilaverasizlar, xudo xohlasa chiqarib beraveramiz. Komplekt yangi o'zini tepa pastlar aka, 12 mingdan komplektlari. 12 ming so'm. Ana gullari 11 mingdan komplekt. Har xil gullardan mashinada 11 minglik. Materiallar qanaqa? Materiallar Supreme aka. Supreme material. Двойка deyiladi, bu nima Ha, deyiladi? Двойка aka. Двойка. Расцветка lari serob ekan aka. Расцветка lar va maykalar. 2 yoshgacha tushadimi bular? Necha yoshgacha? Bular 1,5 yoshgacha tushaveradi. 1,5 yoshgacha tushaverar ekan. Расцветка lari. Endi kelibdilar ekan, endi tushishyapti, xudo xohlasa расцветка lari juda serob ekan. Maykalarimizchi aka? Maykalar 5 ta razmerli bo'ladi, 4 yoshgacha tushaveradi 3 mingdan. 3 mingdan. Donasi, пачка simi shunda? Donasi 3 mingdan bo'ladi, Donasi пачка si 3 30 ming ming bo'ladi, 10 ta bo'ladi pachkasi. Пачка da 10 ta bo'lar ekan. Necha yoshgacha dedik? 4 yoshgacha. 4 yoshgacha tushaveradi. Oylikda 4 yoshgacha. Заказ qilaverasizlar, xudo xohlasa chiqarib beraveramiz. 800 so'mdan bo'lib ketibdi shortilar. Necha yoshga bular opa? 2 yosh. 2 yoshgacha ekan. Mana пачка da nechta? 10 tadan mana shu blogi 100 ta bo'lar ekan. Bitta пачка da 10 tadan ekan. Materiali HB 2800 so'mdan o'ta arzon qilyapti jiyan. 2 yoshgacha tushaverar ekan. Bularichi opa? 6 yoshliklari bor 4 mingdan. Mana ular a? Ha. Va 4000 so'mdan 5 ekan. yoshligi bor 3 mingdan. Bular 3000 so'mdan, 4-5 yoshga shu. Yoshliklar 8 mingdan. Sultani o'zi 3,5 ming. 8000, bulari 3,5 3,5 ming deyapsizmi? 3,5 ming. 3,5 ming so'm futbolkani o'zi. Supreme. Abi Supreme. Necha yoshgacha bular? Necha yoshgacha bular? Ular 3 yoshgacha. 3 yoshgacha tushaverar ekan. Расцветка lari bormi bularni? Расцветка si bor, ha? Qanaqa цвет lar bor? Qorasi bor, тёмный si bor. Qora, тёмный si. Buni nechi pul dedingiz? 8 ming. 8 ming komplekt. 4 yosh, 5 yoshga tushaveradimi bular? 4 yoshgacha. 4 yoshgacha tushaverar ekan. Bular shunaqami? Bu ham 4 yosh 10 ming. 4 yosh 10 ming Bitta so'm. material. Materiali lyakra ekan. Yana qaysilar? Mana ularchi meslar? Сетка futbolkalar. 6,5 ming. Подростковый. 6,5 ming so'mdan ekan, подростковый razmer ekan. Расцветка lar bor ekan, har xillari. Futbolkalar 6 yosh. Mana ular a? Bular 5 ming so'mdan ekan. Расцветка lari bor. Qora material. Qani расцветка lari? Mana shu yerda полный mana shu 5 mingdan. Mana shular полный 5 ming so'mlarga mana shu расцветка lari ekan mana. 6 yoshgachami? 6 yosh, ha. 6 yoshgacha tushaverar ekan. Ko'ylanish bilan aka. Aka, bularimiz 25 mingdan beryapmiz. Arabika material aka. Material arabika. Расцветка lar bor edi aka, tugab qoldi. Kechroq kelibmiz-da. Ha, necha aka, mana bu расцветка sida bir dona qolgan aka. Hozir kelyapti aka, mana ko'ring. Buni ular 27 ming qilib beraman aka. Necha yoshga tushadi aka bular? Bular aka 5-6 yosh sinfga tushadi aka. 5-6 sinfga. 5-6 sinfga. 12-13 yoshga tushaverar ekan, a? 13 yoshga bemalol tushadi. 27 ming so'm qilib beraman aka. Размер bo'ladimi yo standart bo'ladimi? Yo'q aka, размер bo'ladi. Ikkitali размер. 5-6 sinf aka. Расцветка lari bo'ladimi buni yo addatda? Ko'p qoldi aka. Расцветка lari shunaqa bo'lar ekan. Bular aka 10-11 sinfga tushganlar aka. Nechi pul ularimiz? 35 ming so'm qilib beraman. Optimga olsa kelishtirib beramiz aka. 35 ming so'm kami bor ekan. 48 yillimi размер lar aka ularni? Ha, 48 50 aka размер lar. 48 yil. Mana shu to'liq расцветка aka. Ha, расцветка lar bor aka. To'liq расцветка. Ya aka, turkni bilamiz bor mana. 35 mingdan qilib beryapman aka. 35 ming so'mdan. Ko'proq olishsa optimga 30 qilib beraman aka. 30 ming so'mmi? Ha. Optimga, optim narxini aytaverasiz aka. Optimga 30 ming qilib beraman. Necha yoshga bularimiz? Aka, bular 5-6 yoshga tushadi. 5-6 yoshga tushaveradi. Расцветка lari bor aka. Yo, shuni Tushdi, shu bardo. shortiligi aka, uzunli bor aka, shimligi ham bor. Narxi bir xil aka. Narxi bir xil aka. Narxi bir xil ketaverar ekan 30 ming so'mdan. Mana aka, uzunlari ham. Aka, mana Toshlarini ham заказ ga qarab bosib berilaveradimi aka? O'zgartirib beraveramiz O'zgartirib aka. berilaveradi. Qolagan toshlarni qo'yib beramiz aka. Telefon qilishsa bo'ldi aka. Nomeringizni ayting aka bo'lmasam. 97 aka. 97 630 ikkita 43. 630 43 43. Mana futbolka shortilarimizchi? Futbolga shortlarimiz aka, material turibdi aka. Turk xibi. 30 ming so'mdan qilib beraman aka optimga. 30 ming so'mdan. Necha yoshga bularimiz? Aka, bularimiz 7 yosh, 8 yoshga bemalol tushadi. Birinchi, ikkinchi sinflarga. Birinchi, ikkinchi sinf kichkinasi shu aka, kattalari ham bor. Ikki xilmi цвет i? 3 xil расцветка larimiz bor. Расцветка si 3 xil ekan. Mana uni ham aytdingmi? Materiali jinsi aka. Jinsi Hozir material. To'rlari ham qimmat to'rlardan qo'yilgan aka. 35 ming so'm qilib beraman aka. 5 yosh, 6 yoshga aka bular. 5-6 yoshga. 5-6 yoshga aka, mana ko'raverasiz. Bular цвет i bo'lmaydimi? Yo'q aka, цвет i Hatto bo'lmaydi, guli o'zgaradi aka. Ha. Ana shu guli o'zgaradi. Guli eshibkami aka? Nima buni? Qaysi? Yo'q aka, Xitoy materiali aka buni. Xitoy materiali. Rangi chiqmaydi, boshqa qilmaydi aka, mana gullar o'zgaradi aka, vишенка. Mana boshqacha gullari ham bor ekan. Bo'ldi. O'sha nomerga aloqaga chiqishaveradi. Chuqurchiga telefon qilishsa bo'ldi. Bo'ldi. Ahrorjon o'zidan deyishadi, xudo xolasa yana ham tushib berasiz. Bo'lar aka, kelishaversin. Lekin opa, 2,5 mingdan qo'ydim. Yo, tala-tala bo'libdi-yu, 2,5 ming so'mdan. Necha yoshga bular? 4 yoshgacha tushaveradi, 5 yosh. 4 yosh, 5 yoshgacha tushaverar ekan, 3 yoshdan. Расцветка lari qanaqa bo'ladi? Расцветка lari bor ekan, xudo xolasa. 2,5 ming so'm. Tugab qolmaydimi bir haftadan keyin ham? Chiqaveradimi xudo xolasa? Объём ga chiqaraveramiz, xudo xolasa. Объём ga chiqarib beraman deyapti. 2 yosh, 3 yosh, 4 yoshgacha tushaverar ekan. Apalar ham tala-tala qilib olishyapti, xudo xolasa. Заказ qilaverasizlar. Серый, och серый, to'q серый, qora. Hali iplari o'zgarar ekan, qizil, sariq, ko'k bo'lib расцветка lari bor ekan. Olatda xudo xolasa aka. Oxirgi narxda объём ga oladigan qilib aytaylik aka. Nechi pul bular? 18 ming. Necha yosh, necha yoshga? Standart. Standart 3 yosh, 4 yoshga tushadi standartda. Цвет lari qanaqa bo'ladi? Цвет shu однотонный mi? Ha, gullari o'zgarar ekan faqat. A? Materiali xibida endi. Toza xib ekan. Bularimiz-chi? Bular ham 18 ming. Lakosmi aka? Lacoste 18. Lakos materialda 18 ming so'mdan ekan. Har xil расцвет lari bor ekan mana. 9 xil расцветка si bor ekan. Bularimiz-chi? 35 ming so'mdan ekan. Тройка ekan bular, a, futbolkasi ham bor ekan ichida mana. Materiali qanaqa aka buni? Leon materialdagi ekan. Necha xil расцветка miz? 5 xil расцветка miz bor ekan. Sal kelishtirib beramiz aka объём ga. 34 ming qilib berilar ekan, xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Размер standart bo'lar ekan, birinchi, ikkinchi sinflarga tushaverar ekan, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. 22 ming so'm. Necha yoshga aka bular? 8 yoshga. 8 yoshga. Standart bo'ladimi? Standart размер da. Ular 22 ming so'mdan ekan. 3 xil расцветка si buni? Yo'q, 5 xil. 5 xil расцветка si bor ekan. Materiali qanaqa? Leonmi aka, nima bu? Singapur. Singapur. Materiali. Bularimiz-chi? Bu 20 ming so'm. 20 ming so'm kampirlik. Ikra. Pasti jinsimi? Ha, pasti. Pasti jinsi. Bunaqa цвет i ham bor ekan, seriga tortgan. Buni kattasi ham bor, tepasi turqi bor, 30 ming. 30 ming so'm. Necha yoshga bu? 10 yoshgacha. 10 yoshgacha. Uzunmi bu? Black short ekan, a? Bu short bu uzun bu. Bunisi uzunidan ekan, ishtoni. Ko'p tashlama. Bir shortlar bor. 8 ming, 6 ming. Расцветка lar qanaqa buni? Расцветка si bir xil. Mana toshlar o'zgaradi aka. Yo'q, tosh o'zgarmaydi. Toshi ham shu kapalami? Shimida farqi bor. O'sha seriyasidan bor bunda. Ha, shimida unaqa seriyasi ham chiqar ekan, xudo xohlasa, buni uzun kattalar. Bularchi aka? Bunisi 6 ming so'm. Shortimi bu? Kattasi bor 8 ming. Necha yoshga bular? O'sha 10 yoshga tushadi. 6 ming so'mdan ekan. Kattalari 8 ming so'mdan ekan. Kattasi 13 14 yoshga tushadi. Kattalari 13 14 yoshga tushar ekan. 10 ming so'm dedingizmi kattalarini? 8 8 ming so'm. Bular 6 ming so'm. Bular 6 ming so'm ekan kichkinasi. Kattalari 8 ming so'mdan ekan, 13 14 yoshga tushaverar ekan. Расцветка lari serop ekan, xudo xolasa. Materiallari bambuk ekan bularni. O заказ ga olib qo'yganlar ham turibdi ekan mana. Mana женский pijamalar chiqibdi. Xab ekan apa? Xab materialda. Qancha ekan bu? 100 mingga 3 ta ekan. Размер lar qanaqa deyapsiz? 44 dan 54 gacha. 44 dan 54 gacha tushar ekan. 60 gacha размер ligi ham bor. Narxi bir xilmi? 100 mingga 3 ta bir xil. U ham 100 mingga 3 ta ekan. Расцветка lari-chi? Расцветка si bor. Qanaqa цвет? Xuddi shunaqa buniki boshqacha расцветка. Ha, mana palmali расцветка si bor ekan. Hop, bunaqa gullilari bor ekan. Har xil расцветка si bor ekan. Nech puldan bular? 16 ming. Qanaqa matili? Холодок mi bu? 16 ming so'm necha yoshga bular? Расцветка lari bor ekan, jigarli, серый, цвет lar bor ekan. Qorasimi u? 6 xil, 7 xil расцветка si bor ekan. Buni kichkinasimi? Ikkitalimi размер, nechtali? Uchtali. Buni eng kichkinasi ekan mana buni. Kichkinasi necha yoshga tushadi? Birinchi sinf, Birinchi sinf, to'rtinchi sinf. birinchi sinf, to'rtinchi sinf, uchtali размер ekan. Холодок yumshoq material olgan ekan, xudo xolasa. Заказ qilaverasiz. Jipcha kam bormi? 5 bering bo'pti. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Bo'pti. Расцветка lar bor ekan. Прошёвка chi? Прошёвка si Bu lakosmi bu? Bu холодок mana sherigi. Sherigimi? Прошёвка lar 8 ming ekan. Cho'ntagi bor. Buni ham cho'ntagi bor ekan. Размер lar bir xil, birinchi, to'rtinchi sinf. Yo'q, bu 6 5 6 7. Ha, 5-6 yoshga ekan. 8 ming. Nechi puldan bu komplektchalar? 20 mingdan. 20 ming. Blogermisiz? Ha. Jinsi, to'xtang, ochib ko'rsatay. Qani boshqatdan gapiringchi. To'xtang. O'chirib turing, boshqa telefon. Обзор. Bular jinsi ishlar, ikkalayam cho'ntakchali, qizchalar ishi, mana oldi вышивка li, лакра toza ishlar, bunaqa расцветка lari bor. Ha, расцветка lar bor ekan. Gullarda ham farqi bor, mana ромашка. Oxirgi объём ga narxini aytaylik. 20 ming bo'lishi. 20 ming Toza so'm. ishlar. Necha yoshgacha tushadi shunda? 1,5 yoshgacha. Jinsida bular. Tepasi jinsi. 1,5 yoshgacha. Ano leonlar ham shunaqami? Тигр. Тигр lar ham bular katta ketdi. Ha, Shunaqa fasoni. Bo'ldi. Mana ulardan Mana unaqa ромашка gullilari ham bor ekan, aqllaridan. Yana boshqachalari ham chiqadi, xudo xolasa. Chiqadi, ha, serap. Bemalol aloqaga chiqishaveradi. Mana готовый larchi. Bu ko'ylaklarni ham ko'ring. Nechi puldan bular? 45 ming so'mdan. Оптом ga bular ham, ha? Ozlashgan pul. Optimga toza shtampil aka. Размер lar qanaqa bo'lardi? Standart размер bo'ladi. 48 54 ga tushaverar ekan, a? 50 dan 56 gacha ham tushaverar ekan. Tugmalilar ham shunaqami? Mana har xil fasonlari bor ekan. Bunaqa yangi chiqqan arabikalar ham bor ekan, a? Shunaqami bu ham? Arabika. Nechi pul qilib beramiz bu oxiri? Arabika 50 ming. 50 ming so'mdan aka, 50 dan 56 gacha размер i. Размер standart 56 gacha tushadi. 56 gacha tushaverar ekan mana. Bular 50 ming. Bular ham 50 mingdan ekan, расцветка lar bor. 52 размер однотонный. Bular размер i bor ekan, 50 52 размер da. Заказ qilaverasizda, yig'ib chiqarib beraveramiz, xudo xohlasa. Mana har xil расцветка lari bor ekan pachkalarda. Nechi puldan bular? 8 ming so'mdan. Necha yoshgacha bular? 3-5 yosh. 3-5 yosh. Qizga, ha. Bularchi? Ular 9 ming, mana Lion materialligi. 9 ming so'mdan. 7 ming. 6 Lion materialgisi 6 ming so'm qilib berilar ekan, объем. 3-5 yosh. Mana ulari 5-6 yosh. 5-6 yosh, bular ham jinsi, uzun fason ekan mana. Nechi pul bularimiz? Ularni 11 qilib berdi, yo'qdir. 11 ming so'mdan ekan. Объем ga заказ qabul qilinaveradi, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa. Qaysilari 15 ming ularmi aka, 15 mingliklar? Yo'q, mana aka, ochig'i yo'q uni. Bu XL standartmi? Ha, XL ham bor uni. Shortiga ham bor, qayerdadir turibdi aka. Mana futbolka, shortilar ekan. 12. Necha yoshlarga aka? 3-sinfgacha. Birinchi, uchinchi sinf. Birinchi, uchinchi sinflarga Mana ekan. ikkinchi sinfga ham tushadi, kattalar, kattarasiz. Bular hisob bor. 12,5 ming so'm deyapsizmi ularni? 15 mingligi. 15 minglik ekan shular. Bo'ldi, 12,5. Kichigi. Undan kattasi bor pachkada. Opam qo'lidagi 6 yoshgachalik. 6 yoshgachalik ekan. Расцветка lari serob ekan. Qora qanaqa? 20 ming beradi. Mana har xil вышивка, har xil расцветка lari bor ekan. 20 ming beradi. Mana uni olib Bulari mana shularni turk hibisi ekan mana. Zo'r narsa mana. 27,5 ming so'mdan. Necha размер lari? Bular 4-sinfga tushadi 100%. Standartmi? 2 sinfdan 4 Ikkinchi sinf, to'rtinchi sinfga ekan. Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi sinfga ekan. Расцветка lari bor ekan. 27,5 ming so'mdan ekan. Turk hibi materialdagisi. Mana qizlarkichi aka, qizlarki. Qizlarki 25 ming so'm ekan. To'rtinchi sinfgacha tushar ekan bular ham mana. Bularning har xil расцветка si bor ekan. Tepasi turk hibi, pasti lion ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. 12,5 ming so'mlik ekan shu. Baloti. Setka futbolkalar 11 ming, 9 ming. 11 ming, 11 ming so'mi nima? Velikani? 11 ming so'm velikani, обычный si 9 ming so'm. Расцветка lari shularmiki? Ha, aka. 3 xil 4. 9 mingligi nechinchi размер? 9 ming, обычный 58 gacha. 11 ming velikan. Ha. Telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa. Yuklarni yig'ib chiqarib beraveramiz. Shu bilan bugungi videolarimizni yakunlaymiz, xudo xohlasa. Заказ qilaverasiz, bitta like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar, xudo xohlasa. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.